Bu bog'chani territoriyaga kirganlarni hammasini huquqiy dokumentlarini ko'tarasan. Yo'g'ini hech kimga eshitmasdan mo'min buzasan, hech kimni sut put demasdan buzib tashlaysan. Bugunni o'ziga buzib tashlaysan. Narsa ichidagi odam bilan ko'mib tashlaysan kuchotni. Bo'ldi endi sut put deb hammasini erkalatgani. Orqadan eshik ochganni hujjatini ko'rasan uni. O'rtoq начальник, siz въезд dan oldin viloyat hokimi kelyapti. Kecha ham men kuzatdim. Nimalarroq bo'lgansizlar butunlay shaharda. Bugun ham bu yerda ahvol hamin qadar. Yo, menga bu qonunchilik, tartib, intizom, jinoyatchilikka omil bo'luvchi holatlarni oldini oling. Bo'lmasa sizni bir tinchroq tumanga men jo'natay. O'sha men topshiriq berdim. Tushundingizmi? Yo o'zgarish qiling. Hozirda o'ziga bu masalaga javob beradigan nimaga olim sanchiq выговор e'lon qilinadi. O'rtoq shu masalaga javob beradigan shahar hokimining o'rinbosariga выговор e'lon qilinadi. Mana shu ishlarni susaytirib yuborganligi uchun, agar mana shu shahar bo'yicha ijtimoiy soha obyektlari man aytgan nuqtai nazardan tanqidiy ko'rib tuzatilmasa, u kishiga javob beriladi. Shahar hokimining hamma o'rinbosarlariga bu урок bo'lsin.